Liel 9 Ultra. Hali ham qayerdan topishni o'ylab o'tiribsizmi? Albatta, Azur Avtodan topsangiz bo'ladi. 449 ot kuchi, 620 newton moment, 503 soniyada 100 ga, elektrda 280 km, umumiy 1176, kuch, tayyorgarlik va ishonch bir joyda. Lidar, LED matritsali faralar, 03 kandela aerodinamikasi, to'rttala eshikda ham avtodovодчик, 21 dyumli disklar. Detal har doim dizaynning yutug'idir. Salonimizda ikkita 15,7 dyumli displey, head-up displey, ovozli boshqaruv va 6 ta massaj funksiyasiga ega elektr o'rindiqlar. 6 o'rindiq, 21,4 dyumli orqa ekran, mustaqil iqlim, panorama tom. Bu avtomobilning orqa saloni xuddi oilaviy kinoteatrdek. Li Auto L9 Ultra katta qaror. Biz esa sizga katta tanlovda yordam beramiz. Azur Avtoda eng sara mashinalar va eng keng imkoniyatlar. Obuna bo'ling, kommentariy qoldiring va bizni kuzatishni davom eting. Eng yaxshilarini birga tanlaymiz.